Obzor TV telekanalı hamda O'zbekiston Respublikasi Madaniyat va Turizm vazirligi taqdim etadi. Xaridlar Uzum Market'ten başlanadı. You sell. Shunchaki. Hamisha. Arzonroq. Zo'r TV telekanali artist loyihasi o'ziga xos iqtidorlar maydonida bugun ham bir qator iste'dod egalarini sinovdan o'tkazishga bel bog'lagan. Barchaga xayrli oqshom, xush kelibsiz deymiz. Demak, Yulduzlar fabrikasi deya nom olgan milliy tanlov va shu bilan birgalikda o'ziga xos natijalarga erishayotgan loyiha chinakam ma'noda yuksaklarga parvoz aylayotgani rost. Bunda esa hakamlarimizning o'rni beqiyos. Ayni chog'da hakamlarimiz bilan tanishib olamiz. Estradamizning yorqin yulduzi, jonli ijro qirolichasi Ozoda xonim Nursaidova. Sobiq xonanda, serqirra ijodkor, ajoyib aktyor Javohir Zokirov janoblari. Hamda estradamizning yorqin vakili, sizning sevimli ijodkoringiz DJ Pilgrim. Qozog'iston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Alisher Karimov. Demak, assalomu alaykum deymiz. Javohir aka, umuman loyihaga qay darajada muxlissiz? Loyihaga muxlisman, bir-bir shu internetda ko'rinib qoladi, lekin shu muzikantlarni, shu shouni darajasiga juda ham xursand bo'laman. Shunaqa shoularimiz borligidan. Tashakkur. Ilhom aka, nima deysiz? Avvalambor assalomu alaykum. Taklif uchun rahmat. İlk bor tomosha qilaman, shoudan keyin gaplashamiz. Demak, ta'sirotlar hali yo'q. Yo'q. Umuman atmosfera muhtaqida nima deysiz? Siz bu zalda begona emassiz. Bu yerda jonli ijro etish juda ham murakkab, chunki bu yerda ohang yuradi. O'tdan bu yoqqa rus tilida zadershka degan narsa bor. O'shaning uchun ohang so'zlovchi rejissyorlarga aplodisment, yaxshilab so'zlashsin. Tushunarli. Demak, ovoz rejissyorlari sizga berilgan fikrlar edi bu. Alisher aka, bugun qanday yangiliklar kutyapsiz? Я почти каждую программу присутствую на съемках. Конечно, хочется пожелать участникам удачи, чтобы с каждой программой их мастерство росло на этом проекте. От чистого сердца этого желаю. Рахмат. Tashakkur. Ayni chog'da eslatib o'tamiz, dasturimiz bosh homiysi Uzum Market. Uzum bu tez yetkazib berishli onlayn do'kon, ishonchli onlayn bank, halol muddatli to'lov servisi, shuningdek restoranlardan taom yetkazib berish servisi va boshqalar. Uzum Market siz uchun yoqimli syurprizlar tayyorladi va chilla bazar aksiyasida issiq chegirmalar, shuningdek avtotovarlar, kitoblar, kiyim-kechak va cho'milish uchun tovarlarga aksiya e'lon qilishdan mamnun. Narxlar bozorga qaraganda pastroq. Buni o'zingiz ham tekshirib ko'ring. Uzum Market ilovasida foydali xarid qiling va o'zingiz, yaqinlaringizni xursand qiling. Chunki xaridlar Uzum Marketdan boshlanadi. Biz esa hayajonli daqiqalarga start bersak bo'ladi. Demak, ovoz berish jarayoniga tushgan va bugun taqdiri hal bo'lishi mumkin bo'lgan 4 nafar ishtirokchini muxlislar qarshisaklari og'ushida taklif etamiz. Demak,
Hurmatli dostlar, aziz tomoshabinlar, 4 nafar ishtirokchi. Qo'limda esa natijalar qayd etilgan va UCL kompaniyasi tomonidan muhrlangan konvert. Tekshirib olishingiz mumkin. Har bittangiz tekshirib ko'zdan kechirsangiz bo'ladi. Oching. Oching. Faqatgina natijalarga e'tibor qaratmaymiz. Bu esa ma'lumotlar yig'indisi. Qoyil. Demak, ovoz berish dinamikasi anchagina yuqorilagan. Bugun umumiy 6650 bitta ovoz bilan, ya'ni 4570 ta abonent 6650 bitta ovoz yuborgan, ya'ni qaysidir abonent egalari 2-3 marotaba ham SMS yuborishgan bo'lishi mumkin va loyihada qoladi. Shohruxbek Ergashov. Keyingi natijalar anchagina sezilarli pastroq. Demak, 1550 bitta ovoz bilan 3-chi o'rinni qayd etgan ishtirokchi loyihada qoladi. 3-chi o'rinda Eldorbek Xo'jayev. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, men 2-chi o'rinni qayd etgan ishtirokchini ismini tilga olmadim. Boisi hayajonli daqiqalar bo'lishi kerak-ku. Kim loyihani tark etadi? Demak, afsuski 1556 ta ovoz bilan loyihada qoladi. Jahongir Jumanazarov emas. Behruz Yunusov. Demak, 1548 ta atiga 3 ta ovoz bilan Jahongir siz bilan xayrlashishga majburmiz. Mana shuncha ovoz yiqqansiz. Va umuman olganda nazarimda yomon bo'lmadi. Keling, loyiha va umuman olganda loyihadagi o'sha bir necha oy vaqtingizni qanday sarfladingiz, qanday o'tkazdingiz, sizga loyiha nima berdi? Shular xususida to'xtalib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Avvalambor barchaga, aziz teletomoshabinlarga, aziz hakam hay'atlari, ustozlarimizga. Men bu proyektga kelganimda mana shu quchoq ochib qarshilab olishgan, o'z oilamdek bo'lib qolishgan barcha ishtirokchilar. Shuningdek, men bu proyektda qatnashish davomida yutuqlarga erishdim sahna madaniyati borasida. Va oila a'zolarimiz deb aytaman endi, oila a'zolarimiz bilan birgalikda fikrlar almashib, anchagina boyagi san'at sohasida ham o'zimga kerakli bo'lgan tajribaga ega bo'ldim. Ko'rsatuv menga pilis kechladi. Barchaga rahmat deb qolaman. Avvalo shu joygacha yetib kelganimga Allohga shukr etaman. Va tanasi aytmoqchi edim, bu yoqqa kelishimga sababchi ham dadam bo'ladilar. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Boringizga shukr. Rahmat. Siz uchalangizga esa ruxsat. Sahna ortida tayyorgarlik ko'rsangiz bo'ladi. Jahongirdan esa loyiha bilan xayrlashuv qo'shig'i nazarimda barchaga birdek manzur bo'ladi. Marhamat. Thank you.
Tortingdan zor bozlab qoldi ko'zlarim. Izlaringni izlab qoldi ko'zlarim. Nahot bugun sen meni tark aylading, sevgimni rad aylading. Sen meni unutding. Nahotki sevgimni unutding. Nahotki sen meni tark etting. Nahotki meni unutting, Meni yolg'iz qoldirib sevgim bilan. Baxting paydo aylading ayt kim bilan. Ishq ishtasin qayg'ularga boylading. Sevgimni rad aylading. Sen meni Nahotki sevgimni unutding. Nahotki sen meni tark etting. Nahotki meni unutding. Nahotki sevgimni unutding. Nahotki sen meni tark etting. Nahotki meni unutding. Sen meni unutding. Nahotki sevgimni unutding. Nahotki sen meni terk etting. Nahotki meni unutding. Jahongir Jumanazarov loyiha bilan xayrlashayotgan ishtirokchi. Garchi shunday bo'lsa-da, hakamlarimizdan aynan bugungi ijro borasida fikrlarini so'ramoqchimiz. Kim boshlaydi? Ozdipa. Assalomu alaykum. Avvalambor. Qayg'uli juda, chunki Jahongir juda ham yaxshi qo'shiqchi. Taqdir degan narsa shu. Taqdir shunaqa, ya'ni zo'r ijrochilar ham, mahoratli ijrochilar ham shunaqa bir vaziyatga tushib qoladi. Men xafaman, to'g'risi. Chunki Jahongir haqiqatan inson sifatida ham o'zi ham juda ham yaxshi bola, tarbiyalik. Qolaversa bir yaxshi xonanda deb hisoblayman. Lekin Jahongir, sen siqilma. Sen bilan ishlayman degan prodyuserlar ko'p. Hali hammasi oldinda. Hali zo'r yulduz bo'lib ketasan. Inshaalloh, ustoz aytganingizga esa rahmat, bo'lsin shukr. Javohir aka. Juda ham bir ta'sirlanib ketdim qo'shiqdan. Chunki bu yutqizish emas, bu yutqizgan yutadi.
bu shunaqa narsaki siz hattoki shu aytayotganingizda ham shu mana shu mungli shu ah yutqizdim degan narsa bor ichingizda shuning uchun juda bir menga tegdi bu qo'shig'ingiz. Siz har doim bilingki siz mana mana shunaqa paytda mana shu taqdir bu juda ham zo'r taqdir. Agar siz buni yutqizdim deb chiqib ketyapman desangiz bu bundan zo'r bo'lib ketmaysiz. Lekin Xudoga shukr shunaqa bo'ldi, lekin menga shunaqa taqdir ekan, men juda ham xursandman deb shu narsadan xursand bo'lib chiqib ketsangiz, siz har doim yana yangi cho'qqilarga erishasiz. Bravo. Tashakkur. Rahmat. Kim? Alisher aka, Ilhom aka, qaysi biringlar? Mehmon. Джахангир, считаю немного несправедливым то, что вы сегодня покидаете проект, потому что я был уверен, что не вы должны его покинуть. Но раз уж так случилось, хочу пожелать вам больших успехов в будущем. Иногда и мы, члены жюри, и зрители ошибаются с выбором. Главное, чтобы уверенность была в вашем сердце. Сегодня отец вас тут присутствует. Я думаю, что он победы ваши еще впереди увидит. Спасибо. Jahongir ilk bor eshitgan narsa sahnadan bu sizni ijroingiz bo'ldi, menga yoqdi. Asosan Proviz 3-chi chast juda ham kuchli ijro etdingiz, molodets. Lekin akkompanimentni kelajakda ko'proq balandroq qilib qo'ysangiz, ozgina tonalnistdan uchib ketyapsiz-da. O'shanga akkompaniment balandroq bo'lsa, akkompanimentga ko'proq nazar etib, takda уже bitta tonalnistdan chiqib ketmasdan ashula etasiz. Juda yoqdi, molodets. Sog' bo'ling. Rahmat, nazlayatsin. Sog' bo'ling, joningiz omon bo'lsin. Jahongir, nima ham deymiz? Bir daqiqa, bir daqiqa. Yaqinlaringiz bugun kelmaganmi? Kim kelgan? Dadalarim kelishgan, dadamlar kelganlar. Qanilar dadangiz? Hammam kelganlar. Dadalari. Men bir ikki og'iz gapim bor edi sizlarga. Hiç ham kayfiyat tushirmanglar. Jahongir meni konsertimda ham chiqdi. O'sha davr mobaynida ko'pchilik so'radi Jahongirni. Prodyuserlar so'radi. Nega so'radiki? Demak, bu bolada nimadir bor. Talanti bor. Hiç ham sizlar nima deydi? Tushkunlikka tushmanglar. Xudo xolasa hali Jahongir zo'r yulduz bo'lib ketadi. Ana mana aytdi deysizlar. Xudo xolasa hiç ham tushkunlikka tushmanglar. Shu joyiga ustoz gapingizni bo'ldim. Shu joygacha yetib kelishimga dadam sababchi bo'lganlar. Maylimi shuncha tomoshabinlar oldida dadam bir quchoqlab rahmatimni aytsam. Albatta. Qarsak, qarsak. Hammasi yaxshi bo'ladi Jahongir. Bu shunchaki loyiha. Olqishlab qo'yamiz. Va mana shunday hayajonli nuqtada siz bilan xayrlashamiz. Tashakkur izhor etamiz yana bir bor ishtirok uchun. Rahmat barchaga. Dada sizga ham rahmat. Yaxshi ko'raman sizni. Barchaga shukr. Sizlarga ham rahmat ustozlar. Eslatib o'tamiz azizlar, dasturimizning aloqa hamkori Ucell kompaniyasi. Ucell yangi doimiy tizimiga ulaning hamda O'zbekiston bo'ylab qo'ng'iroqlardan, ijtimoiy tarmoqlardan, messenjerlar va hattoki YouTube'dan ham cheksiz foydalanish imkoniga ega bo'ling. Cheksiz qulay tarif imkoniyatlaridan foydalaning. Biz esa vaqtdan unumli foydalangan holda haqiqiy Martlar sinaladigan maydonda tanlovni boshlaymiz. Tomoshabinlar, tayyormisizlar? Qani ketdik.
açsın pencereyi tu dedi anası çıktı kızım evde yok dedi vay vay anası çıktı kızım evde yok dedi vay vay inanmazsan gel yukarı bak dedi armut dalda kız balkonda sallanır vay vay şeker yemiş dudakları ballanır vay vay atalım ne Arap kızı atalım mı vay vay senin için 15 sene yatalım mı vay vay rakıyı da şaraba tatalım mı vay vay Ocakta. Şimdiki kızlar ne hoş olur bu ocakta vay vay Şimdiki kızlar ne hoş olur bu ocakta vay vay Öpüşürken yemek kendi ocakta Armut dalda kız balkonda sallanır vay vay Şeker yemiş dudakları bağlanır vay vay Atalım be Arap kızı atalım mı vay vay Senin için 15 sene yatalım mı vay vay Rakıyı da şaraba tatalım mı vay vay Barmağıma güç olur vay vay Brilliant yüzük barmağıma güç olur vay vay Sevip sevip ayrılması genç olur Armut dalda kız balkonda sallanır vay vay Şeker yemiş dudakları ballanır vay vay Atalım be Arap kızı atalım mı vay vay Senin için 15 sene yatalım mı vay vay Rakıyıda şaraba tatalım mı vay vay Atalım be Arap kızı atalım mı vay vay Senin için 15 sene yatalım mı vay vay Rakıyıda şaraba tatalım mı vay vay Demek. Assalamu alaikum Şerzat. Assalamu alaikum. Alişer aka, sizden başlayalım. Bugünkü icra. С плохого хотите начать, да? Şerzat, мне очень, конечно, понравилось, как сыграли музыканты, как девочки станцевали. Вот это все скрыло некоторые недостатки в песне. Ну, какие недостатки? Песня достаточно ровная и, можно сказать, непоказательная на конкурс. Поэтому хочу сказать, что, не знаю, не зажгли вы сегодня меня. Хотя песня довольно, не довольно, она очень танцевальная и зажигательная. Не дошло до меня ваше настроение, простите, пожалуйста. Спасибо. Рахмат. Ильхам аке. Şerzat, ritim uşaşız zor, dinamika zor, ovoz zor. Man muhlis sıfatı da maza kıldım. Lekin tumaç hanımın da açıp koyun krasovka diye kok renk bilen çizdiği narsa işlesin. Mana mesela zor oldu endi. Ondan on sizge, man maza kıldım. Rahmat. Rahmat. Cevahir aka, siz ne diyorsunuz? Şerzat, umuman birinchi marta qo'shig'ingizni eshitganman. Menga qo'shig'ingiz yoqdi, juda ham bir quloqqa bir yoqimli ovozingiz ham juda ham chiroyli, tsem bo'ladi. Mana mana shu sostav, menimcha sizga juda ham xalaq berdi. Chunki siz bu sostav bilan qanaqadir anaqa ham bo'lmadi, bir muloqot ham bo'lmadi. Keyin har doim yerga qaradingiz. Men albatta bu shoumiz artist deb nomlanadi. Shuning uchun men xohlardimki, men bir artistni ko'rasiz. Qanaqa keyin bekorga ilhom etmadi. Men ham ozgina anaqa bo'lib ketdimki, shunda bir tiqilib qolgandek bo'lib qoldim. Shu ishsiz ham bir o'zingizni bir
noqulay qildi. Shuning uchun ham bu chiqmadi. Shuning uchun mana Alisher Keys etdi deb o'ylayman. Bilasiz, bu sahna. Shuning uchun. Javohir aka, sostav deganda aynan kimni nazarda tutdingiz? Raqqosalarnimi yoki muzikantlarni? Raqqosalarni. Raqqosalarni. Tushunarli. Ozgina disgarmoniya bo'ldi, de? Sozandalarimiz ancha hozir ani o'zlaridan shubha qilib qolishdi. Yo'q, sozandalar. Lekin Javohir aka ani sahna likillayapti. O'shaning uchun shu sahna tushib ketib qolmasin deb men ham shu sahnaga qarab turdim. Gusur-gusur qildi. Qizlarda ayb emas. Endi bu shu loyihani prodyuserlarga ani zametka qo'yinglar, sahna likillamasin. Это не шоу, это как будто бы репетиция какого-то шоу. А это же шоу, поэтому... Лекин вокалист сфатыда зор это. Джонли Джироги молодец более. Рахмат. Я... Тор. Озу тупы сызыма дейсіз? Иң авало, музыкантланы балансыны саунчик қигенді қывалыш керегеді. Хосы жүдейін отор баланс тұрпты, перкашын жүді балан. Balans noto'g'ri birinchidan, o'shaning uchun diskomfort bo'ladi qo'shiqchiga. Chunki bu sho'xashlar to'g'ri balans bo'lsa, jonli ijroda qo'shiqchi ham mazza qilib aytadi. Avvalambor sound check qilib olish kerak edi. Bizga shunaqa eshitilyapti. Masalan, men perkashin juda baland chiqdi menga. Masalan, bitta ashulada gitara baland, balans sal noto'g'ri bo'lgan sound checkda. Ikkinchidan, sen nima kayfiyating yo'q bo'lgan? Kayfiyat yaxshi raqqosalarni bekor olib chiqmayman, o'zim o'ynaganim yaxshimi deb. Voy, shuni aytmoqchi edim men senga. Men to'g'risi bularga xalaqit qilib qo'yishdan qo'rqib qolardim. Yo'q, yo'q. Qara, bu to'g'ri, kerakli narsa. Hisobga olmagansan sahna kichkina, senga xalaqit beradi o'yinchilar. Agar katta mezansinda bo'lganda, sahna katta bo'lganda senga bir yordam berardi. Seni o'zing raqqossan, u senga nima kerak raqqosa? Yana bir bor tanishtirib o'tamiz. Raqqos Sherzod Cho'raxmedov. Endi bitta isključeniya qilaylik. Shuni o'yinchilasiz. Bir kuplet o'zing aytib ber. A? Mi derilar man. To'g'ri taklif bo'ldi. Boisi monitorlardan o'zi ham chiqib ketib, aynan sound check jarayonlari ham raqsingdan chiqmasin, raqs. Bir tashatsin pandereya tuh dedi anası çıktı kızım evde yok dedi vay vay anası çıktı kızım evde yok dedi vay vay inanma sen gel yukarı bak dedi armut dalda kız balkonda sallanır vay vay şeker yemiş dudakları ballanır vay vay atalım be Arap kızı atalım be mesele yatalım mı vay vay rakıya da şaraba tatalım mı vay vay. Rahmat. Yeterli nazarımda hakemlerimiz birdek qoyil qolishdi. Demak azizlar, Sherzodbek Shorahmedovni qo'llab-quvvatlash uchun 071 raqamini 5500 qisqa raqamlarga SMS ko'rinishda yuborishingiz kifoya. Sizga esa tashakkur. Biz esa qadrli muxlislar, navbatdagi ishtirokchini qabul qilishga tayyormiz. Sizchi, tayyormisiz? Unda marhamat, ketdik. Sen kıyam
yoshim botmagin bu azobda uxlasam yolvoray uyg'otmagin hamma meni sotganda sen ham meni sotmagin tun menga berar azob sen quyoshim botmagin Uzatsam tikonlari sanchildi Yarım ko'nglim yolg'ondan ado bo'ldi yanchildi Zulmatga qo'yma meni dardday sen ham endi Tun menga berar azob sen quyoshim botmagin Jabrini kim ham bilar mendayin Seni hech boqmasligin kim ham bilar mendayin Tun menga berar azob Sen quyoshim botmagin Sevara Jo'rayeva Zavar aka, sizdan boshlaylik. Menga juda yoqdi. Qo'shig'ingiz juda ham chiroyli qo'shiq. Juda ham kuchli ovozingiz bor ekan. Zo'r. Har bitta qo'shiq bu shunaqa bir san'at asari darajasida buni sipalab, buni repetitsiya qilib olib chiqmasa bo'lmaydi. Albatta bir narsaga ishonib, faqat ishonch bu kam, hani yoqmayapti. Yo'q, hamma zo'r deyapti, gap bo'lishi mumkin emas. Siz ham yo'q, zo'r emas, menga o'zimga yoqmayapti degan darajada bo'lish shart deb o'ylayman albatta. Rahmat. Ilhom aka. Bir marta falsh eshitdim bitta joyda. Vokalist sifatida juda kuchlisiz. Haqiqiy kuch bor ekan sizda. Lekin men shaxsiy fikrim, siz uchun bu asar juda murakkab. Men voqeasini aytib bera olmadingiz men uchun. Rahmat Sevaraxon. Qayerda aynan Ilhom aka aytgan xatoga yo'l qo'yganingizni bilasizmi o'zingiz? Yo, ata aytdingizmi o'sha yerda falsh? Bilmadim, hayajonda ovozimni kontrol qilolmadim. Ha, hayajonda. Алишер аке. Севара, знаете, мое отношение к вашему таланту. Ну, сегодня вы сами, наверное, слышали, что очень неуверенное было пение. И мелизматика в некоторых местах просаживалась. От волнения, я не знаю. Не могу сказать, что мало времени было у вас для подготовки. У вас в этот раз было целых 2 недели на подготовку песни. Думаю, можно было бы справиться, учитывая ваши потрясающие данные. Хулоса учун Озода ханым Нурсаидовага изланамиз. Агар ҳозир бошида менга берганингизда хафа бўлиб қоларди Севарахон. Сабаби авжиларнинг ҳаммаси фалш бўлди. Sizga ovozingizga tushmadi, artikulyatsiya. Umuman gapirmasa ham bo'ladi. Qiynaldim ashulani eshitib. Tushyapsizmi? Ashula juda yangi, kam ishlangan ashula ustida. Boshida ham nolalarni qilyapsiz-u, falsh ketib qolyapti. Nolalar chala, yarimigacha boryapti. Ashulani his qilmadingiz.
juda hayajonlandingiz? Bo'lmadi. Men uchun bo'lmadi. Rahmat. Sevarani qo'llab-quvvatlash uchun 081 raqamini 5500 ga yuborish kerak bo'ladi. Biz esa galdagi ishtirokchini taklif etishdan mamnunmiz. Qani ketdik. Dağlar başı duman duman gel gel ya Rabibican. Dağlar başı duman duman gel gel ya Rabibican. Bulut oynap saylar dolu sel gel ya Rabibican. Bulut oynap saylar dolu sel gel ya Rabibican. Bibican bibican gel yanıma san bibican. Bibi can can bibi can gel yanıma san bibi can. Mundan borsang davon yo'li tosh bo'li ya Rabibijon. Yig'lay yig'lay ikki ko'zim yosh bo'li ya Rabibijon. Yig'lay yig'lay ikki ko'zim yosh bo'li ya Rabibijon. Bibijon, bibijon gel yanıma san bibijon. Bibijon can bibijon gel yanıma san bibijon. Yığlay yığlay iki gözüm yaş bulu yara bibican. Bibican bibican gel yanıma san bibican. Bibican can bibican gel yanıma san bibican. Bibican bibican gel yanıma san bibican. Bibican can bibican gel yanıma. Şavkat Umarov. Xoş. Kim başlaydı? Menga yoqdi. Masalan, radioda eshitib qolganimda to'lqinni almashtirmasdim, oxirgacha eshitardim. Artist shou emasdi, vokalist shou ekan desalar-da v основном. Chunki hamma zo'r ashula aytar ekan, lekin artist sifatida sal yengilroq o'zingiz tushasangiz zo'r bo'lardi. Rahmat. Muxlis sifatida menga yoqdi. Rahmat sizga. Bibi canınızı salam. O şey, etotken tabassumiz hiç kaçan yok olmasın. Alışır ki. А мне как раз-таки артистизм тоже понравился Шавката. Мне как-то один режиссер, когда я участвовал на конкурсе, сказал: «Алишер, песня должна начинаться с первой ноты». Вот вы как начали с первой ноты держать зал и нас, членов жюри, вот вы так до конца и продержали. За это стоит, думаю, поаплодировать. Джаохраги. Menga ham yoqdi, albatta, chunki shu ilhom etgandek radioda men ham o'chirmasdim. Men ham eshitib, ay, yoqimli ekan ovozi. Lekin albatta, endi o'sha yaxshi bo'ldi, lekin anu 4 ga mazza qildingiz-da, 5 ga mazza qilmadingiz, 5 plusimga mazza. Shu o'zingizni mana shu qo'yib yuborib, mazza qilib, o'sha ko'rvasiz ozda pezga yoqyapti. Сразу же ushlashingiz kerak-da, o'sha joyda. Şu uşu yokvat uşu şu ot ketti. O şan için bravo. Gap bölüşü mümkün olmaz. Oğuz Dapı. Şoket kalıysız. Assalamu aleyküm. Çıkvaldiyiz mi avazlardan, yığışlardan?
Avvalan barma uşanda çıkıp koyganızda az gene sıkıldım. Hafa buldum albatta. Demek ki Şokat musiqi dedi juda balan. Shavkatni musiqi dedi balan shunaqa bir san'atkorlar san'at olamida ko'paysa biz xursand bo'lamiz albatta. Mana shu yo'l siziki. Ya'ni o'sha xafif, yumshoq, kayfiyat ko'taradigan mana shu yo'l siziki. Haliga rok narsalar siziki emas. Nomer zo'r menga yoqdi. Rahmat. Rahmat. Shavkat Umarovni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lgan tomoshabinlar 047 raqamini 5500 ga yuboring. Va ushbu tanlovda Ucell abonentlari ishtirok etishi mumkin. Siz bitta SMS yuborib ovoz berish jarayonlarida ishtirok etgan bo'lsangiz, telefon apparatiga 15 dan ortiq ovoz yuborgan bo'lsangiz esa, mana bu yonimizda turgan Trekcraft mashinasiga egalik qilishga asosiy da'vogarlar safida bo'lishingiz mumkin. Galdagi ishtirokchi Renaissance Hall sahnasida qani ketdik. Shohru ukam, bu mashina endi meniki orzular amalga oshdi. Eng qizig'i bunga rahmat ukam, sizga ham nasib qilsin. Bunga Mercedes rul qo'yaman, video registrator bar qo'yishim kerak. Xudo xolasa buni kamchiliklarini to'g'rilaymiz. Xo'p, aka, sizga avtotovarlar kerakmi? Albatta ukam. Unda sizga bir narsa ko'rsataman. Qarang, hozirda Uzun marketda barcha avtotovarlar uchun katta chegirmalar ketayotgan ekan. Bu yerda barcha insonning didiga to'g'ri keladigan, o'zi yoqtirgan rangida tanlov juda katta ekan va asosiysi bozorga qaraganda ancha arzonroq ekan. Buni qarang. Chunki ham voy, mana rullari zo'r ekan, mukan. Voy, mana ularni qarang, kolonkalarini qarang. Buni hammasi bu yerdagilar, mana mashinam uchun ekan-ku, ukam, rahmat sizga. Bularni barchasi Uzun marketda. Voy, zo'rki, Uzun market platformasini endi men ham telefonimga yuklab olaman, ukam. Ketigunda mashinani qayerda yubormoqchisiz? Mashinani tog'da yuboraman sizga, ukam. İldar aka, turing. İldar aka, turing. İldar aka, repetitsiyaga kech qolyapmiz, chaqirishyapti. Voy, qanaqa repetitsiya ukam? Artdan sayrlashimiz kerak, repetitsiyaga chaqirishyapti, kech qolyapmiz. Voy, hozir men Trekcraft avtomobilini yutib olgandim-ku, siz bilan Uzun market platformasidan avtotovar buyurtma qildik. Yo'q, qarang, siz tushingizda Trekcraft 2 yutib olgan bo'lishingiz mumkin, lekin haqiqatan ham Uzun market ilovasida avtotovarlar uchun katta chegirmalar davom etmoqda. Va yana bir narsa, bunda muddatli to'lov ham mavjud. Bo'lib to'lashimiz mumkin va halol. Ketdik endi repetitsiyaga, tirik qolyapmiz. Hammasi tushunmadi bularni. Assalomu alaykum, avvalambor. Shu bugungi aytiladigan qo'shig'imiz o'zimning mualliflik qo'shig'im. Shu paytgacha shu darajaga yetib kelishimga sababchi bo'lgan inson, o'z mehnatlarini ayamagan inson otam uchun bu qo'shiqni ijro qilaman. Eshitib baho berasizlar. Eldorbek Xo'jayev. Zalda jarang sochgan qarsaklar sizga emas. Haqiqiy ma'noda otangizga chalindi degan umiddamiz. Xo'sh, hakamlarimiz, qo'shiq sizga manzur bo'ldimi? Eldorbek necha yoshda siz? 25 yoshda. 25 yoshda. So'zini o'zingiz yozdingizmi? Yo'q, so'zini yozdirganman o'zim birga turib, birgalikda yozganmiz desa ham bo'ladi. Nima mualliflik, nima sizda bastakormisiz? Ha, bastakor. Buni musiqasini bastakladingiz. Yo'nalishi o'zim. 25 yoshlikka juda zo'r, menga juda yoqdi. Men bu qo'shiqni yuragim ko'zlari bilan ko'rdim. Mualliflik yaxshi, lekin hofiz ijrochi sifatida ustingizda yana ham ishlang. Rahmat. Javohir aka. Juda ham zo'r. Men juda ham mualliflikni qo'llab-quvvatlayman. Men o'yladimki, 25 yoshdasiz, hali ota to'g'risida otaga endi har daqiqa biz rahmat deymiz. Lekin xuddi menimcha sizga hali vohliroq azgina bunaqa qo'shiqlar ota turib. Chunki bu juda ham qaltis mavzu. Chunki ota-onadan bizga bu Xudoning marhamati ota-onamiz bor bo'lib shu ularga rahmat. Shuning uchun siz turibsiz. Shuning uchun mening fikrim shunaqa. Rahmat. Alisher aka. Eldorbek,
очень красивая песня, очень с глубоким смыслом. Вы вот прям понимаете каждое слово. Я думаю, это большое счастье для отца услышать такую песню. И я уверен, что эта песня найдет место в сердцах слушателей, зрителей ваших. Некоторые минусы в вокале, которые были, я о них говорить не буду, потому что сама песня мне понравилась очень. Рахмат сізге. Рахмат. Озадыпы. Ижрауда қанақадыр кәмчілей боса, қамеге гапырып тұрып, сізге гапырмасам, нохақлый болады. Ушанчу, ман... Otayızı kurmadı, otayız üçün yapamayayım ben. Lekin kemçelikle bu arada icradı. Instagram auditoriya rivojlangandan keyin şunaqa narsa kuchaydi. Yani mano, halkta içindeki mano, mesela ona haqida, ota haqida, beşte ulfat üçün aytiladigan qo'shiqlar ko'payib ketdi bolalar. Lekin bu narsani umri qisqa. Bu narsani umri qisqa, ijroni ham shu darajaga yetkazish kerak, mukammalroq bo'lish kerak. Ijro ikkinchi o'ringa tushib qoldi. 5 ta 6 ta ulfat uchun aytiladigan qo'shiqlar ko'paydi bolalar. Bu vaqtinchalik narsa. Uni ustida ishlash kerak. Bu hozirgi trend bo'ladigan narsalar qolib ketadi. Osha orasida sizlar ham qolib ketmanglar, ukajon. Tushunyapsizmi? Ota haqida juda chiroyli mavzu tanlabsiz. Gap yok, zor. Lekin o'shani yanada qo'shiqni, so'zlarini yanada mukammalroq qilib kattaroq auditoriya. Ya'ni bu ashulani eshitganda antiga 15 yasharlik bola ham, anti 70 ga kirgan odam ham eshitib mazza qilsin. O'shaning uchun lekin ijroyingizni men gapirmayman. Otangiz uchun. Sog' bo'ling. Rahmat. Eldorbek Xo'jayevni qo'llab-quvvatlash uchun 059 raqamini 5500 ga SMS ko'rinishida yuboring deymiz. Biz hurmatli tomoshabinlar, haqiqatan da musobaqani, ya'ni tanlovni avj nuqtasidamiz. Boisi har bir ijrochi eng saralangan nuqtaga yetib kelyapti. Hakamlarimiz uchun esa doppini tor keladigan daqiqalari. Chunki qiyin bo'ladi. Navbatdagi ishtirokchini qarshi olamiz. Qani ketdik. Zor etib qo'yding xayol bedor etib qo'yding xayol zor etib qo'yding xayol bedor etib qo'yding xayol sevgi dardiga meni duchor etib qo'yding xayol Çar etip koydun hayal Oynatıp gittin bana Hanköylatıp gittin bana Aşkar etip koydun hayal Köy bilen sevgim sen Aşkar etip koydun hayal Sevgi ham bir baxt ekan Yondirsa ham rohat ekan Dildagi ishq faslini Bahor etib qo'yding xayol Dildagi ishq faslini
bahar etib qo'yding xayol sevgi ham bir yo'l ekan gulni sevish ko'ngil ekan sevgi ham bir yo'l ekan gulni sevish ko'ngil ekan sevgi bir Zor etib qo'yding xayol Sevgi birdan meni kimga Zor etib qo'yding xayol Baxtiyor Nematov. Xo'sh. Xayol taronasi. Hakamlarimizning xayolga sho'ng'ishga yordam berdimi? Alisher aka. Baxtiyor очень хорошая энергетика. Он такой вот светлую энергетику даёт со сцены. За это вам спасибо. То, что касается исполнения, оно было довольно стабильным. Мне понравилось ваше выступление. Рахмат. Джавхар аке. Ha, Baxtiyor Ne'matov, juda ovozingiz chiroyli, juda bir o'sha energetikangiz ham juda ham bir yoqimli. Bu endi hamma taniydigan hit. Hitlarni eng qiyin etish, yo etayotganda yo yorib tashlash kerak, yo umuman etish kerak emas bu hitni. Tim bo'li bunaqa ovozingiz bor ekan. Bu ovozi o'sha joylari yetmadiki ishdi bu improvizatsiya qilib bir qakoyda chiroyli edi 5 ga yetdingiz gap bo'lishi mumkin emas. Lekin o'sha Alisher aytgan gap shu oxirgacha bir mazaq qila olmadi odam. Siz hayajondangizgina? Hayajon albatta, hayajon to'ppa-to'g'ri. Shu sizga xalaq berdi. Sahna sizniki. Shuning uchun chiqqanda yorib tashlash kerak. Yoki chiqish kerak emas deb o'ylayman. Rahmat. Ozdopa. Zangulila kutgan edim men sizdan. Xabar emas to'z, xolasiz. Tanangiz birinchidan sal balam. Yarim to'g'ri bir tonga baland sizga. O'shaning uchun ozgina birinchi, ikkinchi kupletda sizga diskomfort bo'ldi, chunki sizga udobni tanangiz emas. Yarim ton yoki bir ton pastroq etganingizda, hatto bir yarim ton pastroq etganingizda zangulalarga qiynalmasdingiz. Shuvasmi texnika pand berdi ozgina. Kutgan edim sizdan lekin. Kutgan edim. Xolasiz siz hozir qilib beraman. Qani, qilib bering. Tukandi vaqtim ram. Dilda sarmay olan bir ahaldı gülüm aman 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 tükendi vakti ömrüm dilde sarmayan bir ahaldı gülüm aman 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 Baxtiyor. Baxtiyor qarang. Baxtiyor, mana shu texnikani shu o'zbekcha qo'shiq aytganda ham o'sha texnikani tatbiq qilishni bilish kerak. Nanglanana ko'ydi xayol. Tatbiq qiling. O'sha ashulani cover qilib aytyapsizmi? Ana shu texnikani ishlatishni biling. Tushunyapsizmi? O'sha narsa, o'sha zangulani aytyapsiz, eronchada, turkchada, lekin o'zbekcha ashula aytganingizda o'sha texnikani unutyapsiz. Ana shu texnikani saqlab qoling. Bu qadar.
Sağ olun. Sizge bir narsana ayıp koşumla resuller iltimas kılışı yaptı. Aynen tallo ge tallengen koşukta ozdupam etkendik. Bor teknik engezini işletin. Keyingi gel sizge imkaniyat berilmesligini ham sonra şey yaptı. Çünkü her bir çıkışta aynen bana şu holat kaytarladı Baxtiyor'da degen fikirler böyle yaptı ozdupı. İlham Bo- Başıdan paske karabketi yapsız da Baxtiyor. Zor başladıyız. Ana şu narsa yok alıp kaldı. Keyin bizden hafı bu kalmayın Canuk'a, hop mu? Hakikaten ham bu show, art show, mas vokalist show. Çünkü manımcı siz robotsız. Cüde zor ettiniz, hiç kimi eşitmeyin. Sizde var o şey ilahi ulanış. Hüddü stüdyada zaps eşitken de buldum. Bu cüde kota kuç, kota iş. Sizde bu narsa var. Üstizde işlegensiz. Sezil attı. Bu birinciden. İkinciden İt bergen koşuk, ben mesela bilmezdim. Bu hit mi, hit mas mı? Ben sizge işandım. Menge yetti bordu. Lekin, imiş üstü de işleş geri. Başka gelmem yok, siz hakikaten ham Baxtiyor ekansız. Baxtiyor, rahmet sizge. İlham Ake, sağ ol. İlham Ake. Hozir mana imiş üstü de işleş geri deyapsizmi? Bizde hakemlerimiz, oşa kaysidir iştirakçını o'zi prodyuserligiga olishi mumkin yoxud unga yordam berishi mumkin. Imij borasida Baxtiyorga yordam bera olasizmi? Endi bilamiz, o'ziga xos imij imijga ega bo'lgan san'atkorsiz. Imij makerlarga yubora olasizmi hozir? Shuna qila olaman, dizaynerlarga yubora olaman. O'zim yordam bera olmayman chunki men imij maker emasman, stilist emasman. Oddiy muxlisman sizga o'xshagan. Yaxshi taklif berasiz, to'g'rimi? Dizaynerlar borasida. Beramiz. Uchrashishingiz mumkin. Rahmat, demak Baxtiyor Ne'matovni qo'llab-quvvatlash uchun 026 ni 55 00 ga yuborishning o'zi kifoya. Biz davom etamiz. Qani ketdik. So'zlaring so'zligicha qoldi umr bot aldab meni shahlo ko'zlarim hayotimni qildilar barbod shildiragan tiniq buloqda men seni deb chanqoq bosmadi aldanmagin desalar yonib qaramadim quloq solmadim yodingdami tunlarimda oy bo'lib mening yodingdami Necha faslar bardoshkinam yetmadim mening Ko'zlarimdan oqqan yoshlarim daryo bo'lib oqsin seni Yolarım ne yarat mı acıdı yar?
Sohitabon Mirzayeva. Rayhon ijrosidagi tarona. Aynan ular tomonidan yana bir marotaba ijro etildi. Hakamlarimiz kim boshlaydi? Libos go'zal. O'zlar go'zalli. Hamma narsa musikalni nomer sifatida bu haqiqiy artist. Mana shuni artist deyman. Aplodismen. Xudo xolisa professional artist bo'lsangiz, solni konsertingizga tushaman i xudo xolisa trekeringizda uchirtirasiz meni. Вот. Lekin ovoz sozlovchiga, zvukorejissyorga bitta komentariy. E'tiroz. Juda ko'p rever qo'ymanglar vokalistligi, chunki anu kompressiya bo'yotdi i srednyi chastotni bo'yotdi ovoz. O'shanga mana shu sifatli ovozga juda ko'p rever berib yubordingiz. Kamroq rever sifatliroq chiqadi, obyomliroq chiqadi. Bo'ldi shu. Rahmat sizga. Tushunarli. Demak, ijrochilar, tanlov ishtirokchilari sizlardan iltimos qilamiz. Mana Ilhom aka ta'kid etdilar. Reverni aynan so'rayotgan o'zingizlar. Rever qo'shib beringlar deb. Qarang, sizga anti fikr ham bor ekan. Ular o'zlari so'rashayotgan. Qanchalik ko'p rever bo'lsa, shunchalik sifat o'ladi, vokal sifati. Plotnost deydi rus tilida. Zvukorejissyorlar tushunadi. O'sha plotnost ketib qoldi. MP3 eshitgandek bo'ldim vokalni. Rahmat. Алишер ака. Махидабон, вот уже почти больше середины, да, прошло выступление, больше половины участников выступили, но мурашки вот только что пошли по коже после вашего исполнения. Хотелось закрыть глаза, слушать, но не мог, потому что на вас еще приятно смотреть, понимаете? Джохар ака. Ман juda ham sizni birinchi marta ko'rishim, ovozingiz juda bir yoqimli va kuchli ekan. Lekin negadir menga bu tanlov qo'shig'i nega aynan shunaqa qo'shig'i tanladingiz? Qo'shiqlar bor, ularni cover qilsa arziydi va ular bilan chiqishga arziydi deb o'ylayman. Lekin bu qo'shiq sizga bir qanaqadir xuddi birovni anaqasi qo'shig'ini sizzikidek bo'lmadi-da, o'zingizni qo'shig'ingizdek. Men nimaga aytdim, shu muallifli qo'shiqlarni yaxshi ko'raman, chunki ular o'zligicha yozishadi. Mana men juda ham xursandman, bizning yoshlarimizda bir mana shunaqa ovozlari bor. Lekin men sizni o'zimni aktyorlik mahorat kurslariga taklif qilmoqchiman. Bilasizmi? Rahmat. Chunki oxirida siz shunday tushib berdingiz-da, men vobshe umuman tushunmay qoldim. Nima qilganingiz bu? Men xijolat bo'lib qoldim. Bunday qilganingizda men o'yladimki, yuragingiz yomon bo'lib qoldimi deb o'yladim. Keyin o'yladim, yo' yo' turyapsiz. Ha, yo' yuraklar yomon. Yurak joyida ekandingiz. Yurak joyida. Umuman bir keyin yana bitta qotib turibsiz. Endi bu esingdami deysizmi, yodingdami deysizmi? Bir qanaqadir sizga havo bir mundo yurib, bir qanaqadir o'zingizni qo'shig'ingizni tanlang, yaxshilab. Bu tanlashda juda ham adash oson. Chunki bu sizga yoqadi, lekin bu qanday bir boshqalar eshitganda qanday bo'lar ekan degan fikrlar tug'ilsin deb o'ylayman va omad tilayman sizga. Ozodaqa. Mahitapa. Bugun birinchi marta bildimki, sal adashibsiz repertuarda. Lekin haqiqatan bilasiz, men sizga doim fikrimni aytganman, juda bir hurmat bilan yondashasiz nomerlaringizga. Kostyumlar deysizmi, raqqosalar deysizmi, juda jiddiy yondashasiz. Shunisini hurmat qilaman. Haqiqiy san'atkor shunaqa bo'lishi kerak, sahnani hurmat qilish kerak. Lekin bugun nimagadir adashdingiz repertuarda. Sal xato bo'ldi. Yomon bo'lmadi ijro. Men buni arsandan inkor qilmayman, yomon bo'lmadi ijro. Lekin biz his qila olmay qoldik. Boshida yaxshi bo'ldi. Ketdik dedingizda bo'ldi, biz yarim yo'lga tashlab ketdingiz. Biz qop ketdik ash yarim yo'lda. Tushunyapsizmi? Bugun nima bizga ko'rsatmoqchi bo'lganingizni bildim. Lekin sizni o'sha perevoplashenie qilishingiz yoqadi menga. Rok bo'lsa rok, ya'ni hincha bo'lsa hincha, o'zbekcha bo'lsa o'zbekcha, shu taraflari bor bu qizda, lekin tushunarli. Ozodapa bir so'z bilan aytganda yomon emas. Yomon emas. Sizni yomon emas degan bahoingizni qanaqaligini bilardik.
Az özgü öz karşı çıkıyorsun mu? De endi başı yakşı yağı yamanmaz. Düşünerli. Esile daha tamoşabilirler. Az oda Nursa'ydı beni yamanmaz diken bakarsa. Aslında en yamanıydı. Demek 012 rakamını 55.00 ge yuvarıp Mohita Bon'la kollab kuvvetleşti. Devam edin deyimiz. Artist loyhası da biz keyingi iştirakçını kabul kılamız. Meni yo'qlab keling. Yarim ko'nglim to'xlab keling. Sog'inganman ona mehrin. Siz onamga o'xshab keling. Opa, meni yo'qlab keling. Yarım ko'nglim to'qlab keling. Sog'inganman ona mehrin. Siz onamga o'xshab keling. Yurakkinam ketmay nurab. Gah muzlayman muzli tandan, irkanadar edi xanday. Bonam deng bir adashganday, siz onamga o'xshab keling. Mirzo to'kar ko'zdan qonim, g'animatdir har bir onim. Jonim biray ota jonim, siz onamga o'xshab keling. Mirzo to'kar ko'zdan qonim, g'animatdir har bir onim. Jonim beray opa jonim, siz onamga o'xshab keling. Do'st yor vafa qilmaganda onamga o'xshab keling. Yurakkinam ketmay nurab, jigaringiz qolin so'rab, shoirmalari nurab, siz onamga o'xshab keling. Onamga o'xshab kelmayman.
Ulug'bek Shomurodov. Men to'g'risi endi ozodopani ko'rganman. Ko'plab dasturlarda aynan o'rnlardan turib ketardilar. O'rningizdan turishga arzigulik qo'shiq bo'lmadimi? Endi turasiz. Lekin hozir sahna ortida kuzatib turdim, maza qildingiz. Zo'r aytdi chunki. Fikrni eshitdik sizdan. Zo'r boshladik. Menga doim Ulug'bekni bilasizmi nimasi yoqadi? Berilib aytadi qo'shiqqa, yuragidan his qilib aytadi. Nafasni cho'zishlari, oxirgi bo'g'inlarni cho'zishlari o'sha chala qoldirmaydi-da. O'sha maromiga yetkizib ijro aytadi. Qaysi qo'shig'ini aytmasin, cover qilmasin, maromiga yetkizib aytadi. Zo'r aytdi. Ashulaga alohida respekt. Zo'r. Rahmat ustoz. Ilhom aka, maza qildingizmi? Maza qildim. Men o'zim muxlis emasman bunaqa dramaturgiya murakkab asarligi, chunki o'zimni hayotimda shaxsan o'zimni muammolarim bor. O'shanga men sharing happiness qanaqadir baxtiyor tuyg'ularni tarqatish, bu juda ham dramaturgiya deb ko'p, juda dramaturgiya ko'p. Menga masalan men qochaman bunaqa. Men radiodan olib tashirdim, lekin mahoratga haqiqatan ham gap bo'lishi mumkin emas. Qoyilman Ulug'bek. Maza qildim. Javohir aka. O'sha qo'shig'i olamiga olib kirib qo'ya oldimi ijodkor? Ijrochi. O'zim uchun yangi qo'shiqchini kashf etdim. Ulug'bek Shomurodov. Chunki o'sha Ozodaxon aytgandek, bu qo'shiq shunaqa bir murakkab narsaki, uni o'sha bo'g'imlarigacha men tushlarni ham eshitaman. Chunki o'sha yoshligimdan o'sha har doim qo'shig'i ichida bo'lganman. Shuning uchun men bu o'sha bo'g'imlarni, o'sha qochirimlarni hammasini sezaman va albatta bu yurakdan aytilgan narsa bo'lsa, bu shunda borib yurak ketadi. Bitta narsani aytaman, Ulug'bek Shomurodov. Hayot shu dramalardan albatta iborat. Qanchalik drama kuchli bo'lsa, siz demak yashayapsiz, demak siz odamsiz va bundan keyin ana ilhom etgan happiness'lar bo'lishi shart albatta, dramalar va yaxshilik, yomonlik, xursandchilik, baxtiyorlik, lekin bu yerda dard bor. O'shaning uchun gap bo'lishi mumkin emas. Alisher aka, Qozog'istondagi tanlovga balki Ulug'bekni ham qo'shib olib ketarsiz. Слово не воробей, как говорится. Я уже сказал своё мнение. А то, что касается Ulug'beka, хочу сказать, один из немногих участников, который конкретно знает, чего он хочет и даже экспериментирует, делает это настолько профессионально. И у тебя очень широкий диапазон голоса. Конечно, это позволяет тебе брать такие вот сложные песни. И внизу прекрасно звучишь. Вроде и верха дал, да, в конце, а потом еще выше ушел. Просто нас всех добил этим. Поздравляю. Рахмат. Рахмат. Ulug'bek Shomurodovni qo'llab-quvvatlash uchun 054 raqamini 5500 ga yuboramiz va buni yana bir bor o'sha Ucell abonentlari uchun ekanligini e'tirof etamiz. Ulug'bek, rahmat. Rahmat ustoz. Tashakkur. Biz davom etamiz. Qani ketdik. سارابان خستران کرام جانم می رود آن دل که با خدا شدم با دل ستانم می رود ای سارابان خستران کرام جانم می رود آن دل که با خدا
شدم با دل ستانم می رود روانم می رود ای ساربان آخستران کرام جانم می رود چشم خیشتم دیدم که جانم می رود ای ساربان آخستران کرام جانم می رود بخروز یونوسف Xo'sh, kimdan boshlaymiz? Kim gapirishni boshlab bermoqchi hakamlar? Tanqidlar deymizmi? Alisher aka? Юность, молодость, она сама по себе прекрасна и прощает некоторые недочеты. Бехруз, достойно держишься среди вот таких талантливейших участников. Хочу сказать, что... Одно из важных, наверное, качеств артиста – умение держать удар. Держи удар. И отдельный респект за стиль сегодняшний. Ильхом Акия, как вы считаете? Я думаю, что очень стильно выглядит. Миму чо густо. Спасибо. Спасибо большое. Рахмат, джаохрыге. Ну, я должен сказать, что я... Манам бранчимата кортурма, Юнусов Бехрус. Ovozi juda ham bir o'xshamagan boshqalarga. Menga yana bir juda bir murakkab qo'shiq. Katta kishilarning qo'shig'i-da bu. Qo'shiq juda ham murakkab tetildi, lekin jiroga gap yo'q. Albatta ovozingiz ham juda ham chiroyli ekan. Yoshingiz nechida? 19 yoshdaman. Mana. Vashi yosh bola ekansiz hali. O'shaning uchun shu nimagadir sizlar shunaqa qo'shiqlarni tanlaysizlar, anu bu javob dramani dramasi bo'ldi. 19 yashar hali unaqa dramangiz yo'qdir hali hayotingizda. Lekin yaxshi gap yo'q, menga yoqdi. Rahmat, Ilhom aka. Osiyo tillaridan fors tili bu fransuz tilida, muhabbat tili deymi bu? Şu muhabbet tolkunları vibe tolkun. Bütün zal toldu bu tolkunge. Tebranış boldu. Ben maza kıldım. Rahmat. Rahmat. Forstülü üçün. Rahmat. Ozoda pe? Kim başlası bu? Ben uzur. Daler Xonzoda. Tojik. Kim o? Daler Xonzoda. Daler Nazarov. Daler Nazarov bilaman. Daler Xonzodan tanimayman lekin. Men qo'shiq yomon demoqchi emasman. Bitta kompozitsiyada bor. Qanaqadir o'ziga yarasha nimasi, lekin yomon emas. O'tgan safargilardan
rivojlanish bor. Yaxshi. Yomonmas. Yomonmas. Yaxshi. Yomonmas. Sizga ham rahmat. Rahmat. Demak, 019 raqamini 55-00 ga yuborishimiz kerak. Demak, hurmatli do'stlar, ayni chog'da biz omadli insonlarni aniqlashimiz kerak. Eslatib o'tamiz, agarda siz Ucell abonenti bo'lsangiz va ko'rsatuvda qaysidir ishtirokchini qo'llab-quvvatlasangiz, bitta yoki undan ko'proq ovoz bergan bo'lsangiz, albatta bizni sovg'alarimizga ega bo'lishingiz mumkin. Avvalgi dasturimizda ham ikkita telefonni o'z egalarini topishlariga yordam bergan edik. Bugun esa aynan mana shu davom etadi. Hozir esa biz monitorga yuzlanamiz. Random tizimi orqali biz telefon sohiblarini aniqlashimiz kerak. Demak, 38-54 abonent egasi kim va qayerdan ular? Hozir aniqlaymiz. 38-54 abonent egasi. Demak, telefonni ko'tarmadilar va keyingi omadli insonni aniqlaymiz. Qani ketdik. ...36-09 abonenti egasi. Demak... ...yoki xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin. So'nggi bor telefon qilamiz, agarda ular ham biz bilan bog'lanishga muvaffaq bo'lmasalar, yordamchilarimiz aynan qo'ng'iroqlarni amalga oshirishadi. Rahmat. Demak, avvalgi dasturimizda telefon apparatlariga aynan egalik qilishadi deya qo'ng'iroqlarni amalga oshirgan insonlarimizni tezkorlik bilan sahnamiz markaziga chorlaymiz. Marhamat. Ular bitta emas, ikki nafar edilar. Marhamat. Assalomu alaykum. Tanishib olamiz qisqa. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. Men Qarshi shahar Araqxona mahallasidan Sanobar Muhammadiyeva bo'laman. Siz? Assalomu alaykum. Men Xorazm viloyati Tuproqqal'a rayonidan Xiva sob qizidan bo'laman. Kimga ovoz berdingiz? Zeboga qizim bergan. Demak, ovoz bergan insonlaringiz ma'lum va mana shu Ucell kompaniyasi tomonidan taqdim etilayotgan Galaxy apparati aynan bu sizniki, hurmatli mehmonlarimiz, bu sizga, bu esa sizga. Marhamat. Olqishlab qo'yamiz yana bir bor. O'z joyingizni egallasangiz bo'ladi. Avtomashina yutib olish uchun nima qilish kerak? Sizda yana bir imkoniyat bor. Hisobni Ucell mobil ilovasi orqali 50,000 so'mga to'ldiring va undan ortiq miqdorga ham to'ldirsangiz bo'ladi. Bu esa foydadan xoli emas. Faqat Uzcard to'lov tizimi orqali haftasiga bir marotaba to'ldirish hisobga olinadi. Agarda siz mana shu biz ta'kidlayotgan to'ldirishni amalga oshirsangiz, avtomashinaga da'vogarlar safiga qo'shilishingiz aniq. Navbatdagi ishtirokchini qarshi olishga biz tayyormiz. Qani marhamat. Thank you.
Hayat gül zor diye kezdin, tikonları çıktı yolda. Ne de tikonların, turfa ilonların çıktı yolda. Silindi kalp, silindi til, bala oynaz buldu gavri. Kımar gebay verildi ar, düşmanları çıktı yolda. Tınındı kalp, silindi til, bala oynaz buldu gavri. Kımar gebay verildi ar, düşmanları çıktı yolda. Küngül verdi Zaharxanda kıldı ağıyor ey. Düşmanları çıktı yoldan. Zaharxanda kıldı ağıyor ey. Düşmanları çıktı yoldan. Dedim belki peşanemge yazılgeni, Huda urgen şeytanatnin, şeytanları çıktı yoldan. Umur kısma dedim belki peşanemge yazılgeni, Huda urgen şeytanatnin, şeytanları çıktı yoldan. Shohruh Bekirgashev, xo'sh ijro hakamlarni qay darajada hayratga sola oldi? Ilhom aka, Ulug'bek bilan duet etish kerak bu bola. Hikoya zo'r, vokal zo'r, haqiqiy o'zbekona, haqiqiy o'zbek bolasi. Chotki. Rahmat. Jo'xir aka, nima deysiz? Shohruh Bek Ergashev. Men sizni taniyman. Men sizni bilaman. Kechalari, oqshomlari siz muxlisingiz men desam bo'ladi. Chunki menga qo'shig'ingiz juda ham yoqdi. Mana shu qo'shig'ingiz, keyin ikkinchi qo'shiq uni ham ko'rdim jonli ijroda. Men sizga bitta narsani aytmoqchiman. Mana hozir aytgan qo'shig'ingiz, o'zingiz yozgan qo'shig'ingiz bo'ladi deb o'ylayman.
Javohir aka, sizni juda ham hurmat qilamiz. O'sha hozir Shohruh ijrosidagi qo'shig'i o'zingiz ham aytib berdingiz so'zlarini. Eshitaylik. Kechalari, ha? Kechalari. Kechagina. Kechagina. Kechagina oqshomlari oy to'lib nur sochar edi bunchalarga noming aytsam qizil yuzin ochar edi yonginangga borar bo'lsam chabodalar qochar edi sen olisda men olisda begonamiz endi yor armonlarga do'st tutingan begonamiz endi yor Bravo! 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 Bir narsa, Shohruh Bek. Sizni juda ham kelajagingiz porloq, Xudo xolasa. Shu ajralib turasiz. Shu dardingiz bilan, shu ovozingiz bilan menga juda ham shu dardingiz yoqdiki, siz bu hitlarga qaramang. Sizni qo'shig'ingiz o'sha kechagina oqshomlari o'sha haqiqiy hozirgi o'zbek o'g'lonini hiti bo'ladi. Hozirgi davrni hiti. U shaytanat davrini o'tib ketdi. Hozir biz yangi davrda yashayapmiz. Qaradimki o'sha qancha prosmotrlar bo'pti. Juda ko'p prosmotrlar. Juda ham xursand bo'ldim sizga. Omad sizga tilayman. Bravo. Alisher aka. Очень достойное выступление. Shohruh Bek, новое имя в новом Узбекистане. Поздравляю. Озу дапа. Shohruh, мен өзі сізді әліге овозға түсіп қойғаныңызды ранжыдым. Чүнки сіз овозға түсетін хананда емессіз. Бұл адам ажыратышмас. Себебі сіз дайым тайырланасыз әр сафар. Juda jiddiy qaraysiz. Chunki shunaqa Javohir aka shunaqa hitlarni yozishi ham o'zi emas. Albatta, hozirgi paytda chunki hamma yoq copyright bo'lib yotibdi, hamma bir-biridan o'g'illaydi. Biz o'g'irlanib paytida yashayapmiz hozir, o'rtoqlar. U hozirgi mana mana shu yigitlar shu hit nimaga hit? Chunki dardi bor, o'sha yerda o'zbek o'g'lonining dardi bor. Hozirgi hayotimizning aksi bor qo'shiqlaringizda. Albatta. Juda ham chiroyli qo'shiqlaringiz bor. Endi hozirgi asarga keladigan bo'lsak, endi albatta sizning fikringizga qo'shilaman. Haqiqatan hit bo'lgan bu qo'shiqlar ham. Endi his qilish boshqada, aktuallik degan narsa bor. Bu qo'shiqlar drama qo'shiqlari, ya'ni o'sha voqeani tasvirlovchi qo'shiqlar. Masalan, adressiz qo'shiqlar emasdi, masalan, har zamonda aytiladigan qo'shiqlar emas, haqiqatan. Bir voqeani yoritib beradigan qo'shiq bo'lgani uchun bizga ozgina sal erishdi, bir og'ir tuyuldi, lekin yaxshi aytdingiz, menga yoqdi. Yaxshi aytdingiz, chiroyli ijro qildingiz, hammasi joyida. Lekin biz sizdan bomba kutgan edik. Shunaqa bir bomba kutdik. Lekin bu ham yaxshi bo'ldi. Men eshitib bir kamchilik bo'larmikan desam, kamchilik bo'lmadi. Muxlislaringiz sizga balet qilayotgan, siz uchun kuylayotgan muxlislaringiz ko'p. Ana o'shalar uchun ham hech qachon harakat qiling, juri bilan bahslashmaslikka. Xo'p deng. Mana shunday qiling bo'ldi. Olam Guliston. Yo, bahslashadimi bu hali? Bor, bor. Shunaqasi bo'lganmidi? Yo. Hech. Ha, yo, unaqa bo'la emas, endi bo'lib qoladi. Bahslashmang. Fikr aytdimi? Xo'p deng. Ishingizni qilib yuravering. Hozir ozod opam aytdilar, biz sizdan bomba kutgandik. Kelasi haftada bombaning haqiqiysini ko'tarib kelish shart emas. U qo'shiq ma'nosida aytdilar. Ya bo'ldi. Portlash kerak deb, qo'shig'i portlatish kerak. Bo'l portlatamiz, xudo xolis deymizlar. Tushunarli. Demak, barchangizga tashakkur izhor etamiz va Shohruhni qo'llab-quvvatlash uchun 032 raqamini 5500 ga yuborishning o'zi kifoya. Bizda esa 2 nafar ishtirokchi qoldi. Biz davom etamiz. Thank you.
tufa sondu sükutu Kül közükle tufa On repote pour nous céder Dans ce silence mais Je décidai de pardonner Les erreurs qu'on pouvait être soumis Décore la petite foule, moi souvent tout réclamé Presque comme une main, tu me bordais, me protégeais Je t'y voulais ce soir, quoi ne pas de partager Et beau de mots de rêve, je vais crier Je t'aime comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça. Même si dans ce l'enfer Et le gardien inavolé Dans cette maison de frère Se tournera d'œil danser Je t'ai volé le cœur Des corps sans recel ou pas Je t'aime Je t'aime Comme un peu Comme un soldat Comme une star de cinéma Je t'aime Je t'aime Comme un loup Comme un roi Comme un homme Que je ne suis pas Tu vois, je t'aime comme ça Etibor Muzrova Hoş Alişer ekip Juda bir boshqacha qarsak chaldingiz. Yo'q-da sizga nazarimda. Каждое выступление Этибор мне нравится. И сегодня она еще раз доказала свой профессионализм. Все было в этой песне. И драматургия, и настроение, и верхи какие у тебя. Потрясающие просто. И даже вот эта дрожь в конце, то, что съехала с ноты, все равно оно получилось. Потому что это было такое страдание в этой песне. «Je t'aime». Песня о большой любви. На языке любви. Молодец, Этибор. Джавохир ака, ижро борасида сизнинг фикрингизни билмоқчимиз. Этибор Музробова, манам сизни мана бугун кашф қилдим ўзим учун. Жудаям кучли экан овозингиз. Ман шунақа бир хурсан бўламан бизнинг ёшларимизда шунақа
yarqiragan, jo'shqin, dramaga boy va sevgi to'g'risida albatta sevgini bilgan, sevadigan, seva oladigan inson bu qo'shiqni etish kerak deb o'ylayman. Bir yangi qo'shig'i eshitganimizda men endi kutib qolaman sizdan yangi bir qanaqadir o'zbek tilida o'zbekcha va o'sha o'z mualliflikmi bir qanaqadir bir o'zingizdan bir yangi qo'shiq bo'lsa men juda ham maza qilib sizni eshitardim. Rahmat sizga juda ham ovozingizga ko'z tegmasin. Katta rahmat. Bravo. Ilhom aka. Jotem. Jotem. Chumolilar bo'ldi. Bu eng asosiy narsa. San'atkordan muxlisga chumoli bo'lsa bo'ldi. Nishon poylandi. Vdesyatku deydi-ku, diyavlochka. Rahmat sizga kattakon. Rahmat kattakon. Uni yo'q duha yest. Shunaqa kuchli ashula yetishga. Uni yo'q duha yest. Milliard deydi, uni duha yest. Ozoda pa. Xulosalar doimgidek sizdan. E'tiborxon, siz qatti o'qirdingizlar deysiz. Konservatoriya, bakalavr, magistratura o'qib tugatganman. Mudofa vazirligi qurolli kuchlar ansambli. Kimni o'qigansiz? Avaz Rajabov. Men endi sizni 2 marta eshitdim. Orada siz nimaga tushib ketdingiz golosovaniyaga? Men bo'lmay qoldim. Hozir eshitdim. Xulosam shuki, sizga mana shu janrdagi qo'shiqlar kerak. Chunki o'tgan safar men qoniqmagan edim ijroingizdan. Mana shu janr sizniki. Maqsad qanaqa o'zi? Nima qilmoqchisiz? Qanaqa janr? Opera xonandaligida o'qiganman, lekin o'zbek milliy qo'shiqlari bilan uyg'unlashtirib. Uyg'unlashtirish. Yana ham. Demak, men sezganidim, siz qidiruvdasiz. Qidiruvdaman. Mana shu yo'l sizniki. Anaqa qilmoqchiman. Mana shu yo'l sizniki, ya'ni bo'li akademik. Lekin estrada yo'nalishida bo'lsa ham akademikroq yo'nalish sizniki. Mana shu yo'ldan ketavering. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Sağ bo'ling. E'tibor muzrofovani qo'llab-quvvatlash uchun 089 ni 55 00 ga yuboramiz. Demak, bizda aynan bugungi dasturdagi so'nggi ishtirokchi va so'nggi tarona. Demak, ushbu ishtirokchimizni kutayotganlar ko'p. Qarshi olamiz. Zalim bu kecha men bilan qoling Sevgi sevgiligim bilsin bu kecha Sizga tuyib olay g'ururdan toning Dunyo dunyoligim bilsin bu kecha Bilsin bu keçe Dünya dünyalıdır Bilsin bu keçe Güzelim bu keçe Min bilen kali Divana kalbimle Tuzla kalasiz Şuday sihirleyme O'zingiz ham izlab qolasiz Go'zalim bu kecha
men bilan qoling sochingiz ichinda adashib qolay sizsiz o'zimdan arazlab qoldim qoling siz bahona yarashib olay qoling siz bahona yarashib olay Yuzalim bu çeçemim bilen halim Güzel kuşuğunu aytip bir aman Pakize tankimli ahuşlarda Sizni uzingizge Ya kayıtı bir ama sizi uzintiz ya kayıtı bir ama güzelim bu keçe men bırak kalim Abror dostum. Javohir aka. Muxlislar juda ham ko'p ekan sizda. Men tabriklayman sizni. Ha bo'ldi tushundik. Qashqadaryo bulbuli ekanda gap bo'lishimizdan emas. Ijro zo'r, albatta ovozingizda kuch ham bor, lekin bir xil so'zni tushunmay qoldim men. Mikrofondan. Mikrofondan reverga, rever Jakob so'ravordingiz. Keyin bu o'zi oldim menga shu rubob ushagan yigitlar uncha yoqmasdi hozir yoshim kattalik bu yoqib ketyapti endi o'shaning uchun endi rubobni ham endi o'sha rubobni ham ishlatadigan joylari bor keyin buni don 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 quvatganda bir ozgina mundoq bir rubobga ham anaqa ahamiyat beringlar bir solo beringlar unga ham la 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 qilib qilsin bu qo'shiq bu o'sha dramaturgiya deyiladi o'sha bekorga ilhom etayotgani yo'q dramaturgiyasi bor o'shaning uchun mana to'ppi bilan chiqibsiz albatta har bitta sizdagi aksessuar bu ishlash kerak O'shaning uchun bu narsadan siz o'zingiz birinchidan maza qilishingiz kerak. Men sizni birinchi marta ko'rib turishim menga juda ham yoqdi ijroingiz. Omad tilayman, ovozingizga ko'z tegmas. Rahmat. Ilhom aka. Qo'shilaman polnostyu. Menga ham yoqdi. O'sadi bu bola. Lekin umumiy qilib aytganda u shou tugayapti. Bu oxirgi muzikalni nomer. Men Muzikantlarga rahmat demoqchiman, chunki shuncha vaqtdan beri 12 ta muzikalni nomer katta solni konsert ishlab berishdi. Sizlarga katta rahmat, shuncha mehnat. Olqishlar qo'yamiz sozandalarimizga tashakkur. Albatta. Ijro, poltora chisa show, maza qildim. Mana, mana sizlarga alohida kattakon rahmat. Baraka topinglar juda ham maza qilyapmiz chunki albatta jonli bu ijro bu umuman boshqa narsa o'shaning uchun jonli ijroni joyi boshqa deyiladi energetikasi boshqacha rahmat Abror no comment no oxirgi gap organizatorlarga prodyuserlarga mualliflarga drama kamroq bayram ko'proq bo'lsin qayg'u kamroq bo'lsin pozitiv ko'proq bo'lsin mana bu mana Pajalanyalarım. Sağ olun. Rahmat sizge. Alişer aka. Классное было выступление, Аброр. Как всегда, очень активная группа поддержки, но я должен сказать, это лично мое ощущение, мое мнение. Сегодня ты был вот прям не на высоте, как всегда. Не на высоте ты был, и если сравнивать с исполнением некоторых участников, которые были до тебя, они более подготовлены вышли. Я про
исполнение и про вот эту вот национальную мелизматику. Мне в некоторых моментах показалось, что немного недорабатываешь. Я могу ошибаться, но это лично мое мнение. Рахмат. Хакамларны биласиз, ўзингиз аввалларда жуда ҳам бир юқори даражада ҳайратландиргансиз. Шунинг учун bugün ular sizdan bundan da bir yüksakroq, bundan da bir kuchliroq asar kutishayotgan ekan nazarimda. Ozod opa, siz nima deysiz? Birinchidan tanalingiz past bo'ldi. Past yetmadi nafasingiz. Nafas yetmadi. Ovozingiz ham kerakli darajada chiqmadi o'sha tanalingiz past bo'lgani uchun. O'shaning uchun bizga diskomfort tushunmadik past notalarni. Lekin avji yaxshi bo'ldi. Bitta savolim bor. Kim ashulasi bu? Abdujalil Qo'qonov. So'zlar ajoyib ekan lekin. So'zlar ajoyib ekan. Qarang. Bitta narsani aytaman. Mana shu Abror bilan bog'liq bo'lgan bitta holatga urg'u qaratmoqchiman. Hamma yani yoshlar buzilib ketyapti, millilik yo'qolyapti, deyuramiz-da. Lekin mana bitta misol. Menga yoqayotgani mana shu o'zini tengdoshlarining ichida, yoshlarning ichida mana shu o'zimizning milliyligimizni tanityapti. Ya'ni tanityapti, sen xato bo'ladi, targ'ib qilyapti. Shunga 5 baho qo'yaman men lekin. Rahmat. Ukajon, bu tarixni hech qachon tashlama. Hech kimga gapiga tashlama bu tarixni. Chunki eshitilmadi siz musiqa bilan soloingiz eshitilmadi. Bitta chaling, iloji bo'lsa buni chaling. Hozir chalib bering hammamizga. Akani. Mana shunda boshlash kerak edi. Bor ekansiz. Mana shu narsa kerak. Sizchi, mana ko'p muhokama bo'lyapti shu narsa. Bu narsa yo'qolib ketayotgan narsa. Buni siz olib chiqqaningiz uchun biz qo'llayapmiz, xalq qo'llayapti. Shuni unutmang. Chunki hammamiz Sheral Jo'rayevni, yana boshqa san'atkorlarni ota-onalarimiz eshitib katta bo'lishgan. Shu narsani hozir topish olmayapti. Yo'qolib ketdi bu narsa. Siz mana olib chiqdingiz. O'shaning uchun xalqimizning mehri ham sizga boshqacha bo'ldi. Toringizni tashlamang. Xo'p, rahmat ustoz. Tushundingizmi? Faqat bu yog'iga bo'shashmang. Faqat kuchli. Ya'ni tayyorgarlik ko'ring. Bugun azgina shu boshida daromadda azgina muammo bo'ldi. Avji yaxshi edi lekin bundan ham zo'r tayyorgarlik ko'rishingiz kerak. Tushundingizmi? Tushunarli. Omad sizga. Rahmat. 038 raqamini 5500 ga yuborasiz. Abror Do'stovni qo'llab-quvvatlaysiz. Abror Do'stovga qanaqa bir izoh berayotdinglar, muxlislar? Demak, bizda ovoz berish jarayonlariga tushgan 4 nafar ishtirokchi bor. Bekburot Mahmudov 093 raqami ostida. Zebo Yusuf Ahmetova 063 raqami ostida. Tolibjon To'xtasunov 096. Yodgora G'oyipova 027. Biz esa ayni daqiqalarda hakamlar uchun munozara vaqtini e'lon qilamiz. Ular 4 nafar ishtirokchini ovoz berish qismiga o'tkazib berish uchun xulosalar, fikrlarni bizga taqdim etishadi. Shu o'rinda eslatib o'tamiz, dasturimiz bosh homiysi Uzum Market. Uzum bu tez yetkazib beruvchi onlayn do'kon, ishonchli onlayn bank, halol muddatli to'lov servisi, shuningdek restoranlardan tez taom yetkazib berish servisi va boshqa mahsulotlar. Uzum Market siz uchun yoqimli syurprizlar tayyorladi va Chilla bazar aksiyasida issiq chegirmalar, shuningdek avtotovarlar, kitoblar, kiyim-kechak va cho'milish uchun tovarlarga aksiyalar e'lon qilishdan mamnun. Narxlar bozorga qaraganda pastroq. Buni o'zingiz ham tekshirib ko'ring. Uzum Market ilovasida foydali xarid qiling va o'zingizni, yaqinlaringizni xursand qiling, chunki xaridlar Uzum Marketdan boshlanadi. Aloqa hamkorimiz Yusel kompaniyasi yangi doimiy tizimiga ulaning hamda O'zbekiston bo'ylab
Qo'ng'iroqlardan, ijtimoiy tarmoqlar, messenjerlar va hatto YouTube'dan cheksiz foydalanish imkoniga ega bo'ling. Cheksiz qulay tarif imkoniyatlaridan foydalaning. Dasturni tasvirga olishda yaqindan yordam berganligi uchun Music Brand do'koniga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Hamda loyihaning yana bir hamkori Artel kompaniyasi. Artel ishonchli va barakali texnika. Shuningdek, avtoolam saloniga hamda Akmal Tamoga o'z minnatdorchiligimizni izhor etmoqchimiz. Hal qiluvchi daqiqalar. Haqiqatan biz uchun hayajonli. Shu o'rinda esa faxrlansa arzigulik bir holatni aytib o'tmoqchiman. Shu kunga qadar artist loyihasida ishtirok etgan 12 nafar ishtirokchiga, ya'ni iqtidor sohiblariga prodyuserlik markazlaridan takliflar kelib tushgan. Aynan telekanal hamda Joseph Production ishtirokchilarini har biri bilan maxsus kelishuvga ega bo'lganligi uchun bu takliflar to'liq rad etilgan. Bu esa loyihaning nechog'li yangi yulduzlarni kashf etayotganidan dalolat. Bizni quvontiradi. Biz esa ayni chog'da kuchlilar ichidan nisbiylik tushunchasi bilan birgalikda bugungi loyihani tark etishga va ovoz berish jarayonlariga qatnashishga majbur bo'lgan ishtirokchilarni e'lon qilmoqchimiz. Biz uchun og'ir. Har bir hakam bittadan nomzod tanlab berishdi. Alisher Karimov tanlagan birinchi ovoz berishga tushadigan ishtirokchi bu. Afsuski, Sherzod Shorahmedov. Alisher aka, nima uchun? Песня была очень простая для шоу по сравнению с другими участниками. Плюс, ну, как мне показалось, немного неаккуратное было выступление. В общем, поэтому мой выбор таков. Ikkinchi ishtirokchi. Nazarimda ular ovoz berish jarayonidan yaqindagina o'tgandi. Lekin afsus, ikkinchi marotaba ushbu jarayonlarda qatnashadi. Baxtiyor Ne'matov. Javohir aka, nima uchun? Men bitta narsa nimaga uchun aytmoqchiman. Bu yerda umuman oddiyroq odamni o'zi yo'q. Juda qiyin bo'ldi tanlash. Men shunda aytdim. Chunki men bitta narsaga aminmanki, bilaman. Show bu haqiqiy show emas. Haqiqiy show hayotda. Mana u haqiqiy show. Tezroq bu showda siz boshqa joyda shu o'zingiz yengil, mustaqil bo'lib, shousiz boshlashingiz kerak deb o'ylayman. O'zingizni, ijodingizni. Chunki siz o'sha darajaga yetdingiz. Shuning uchun siz ketyapman deb ana qilmang. Men sizga yordam berish anaqasida shu tanlovni qildim. Rahmat. Demak, DJ Pilgrim janoblari, Ilhom aka tanlagan variant, ya'ni ishtirokchi Mohitabon Mirzayeva. Shans berish kerak bu qizga. Chunki uchlikka kirmadilar bu 100%. Birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rin ular haqiqiy o'zbek artist bo'ldi. Lekin bu qiz obrazi bor, vokali bor, hamma narsasi bor. O'shaning uchun bu qizga shans berish kerak. Men shaxsiy fikrim shu. Unda kimnidir tanlashimiz kerak. Agar Mohitabonga shans berib, imkoniyat berib joyiga qaytaradigan bo'lsak, siz boshqa bir variantni e'lon qilishingiz kerak. Fikringizda qolasiz. Qolasiz. Demak, har tomonlama ta'riflarga va har bir yo'nalishda nima deydi, iqtidorlarini baholagan holda Ozoda xonim Nursaidovaning tanlagan varianti ikkinchi marotaba ovoz berishga tushadi. Sevara
Jo'rayeva. Sabab. Sabab endi menda doim bilasiz, ne kadar insonni hurmat qilishim qilmasligimdan qat'i nazar, men doim obyektiv qaraganman hamma narsaga. Ijro qilmasa, men uchun ukam bo'lsin, qarindoshim bo'lsa ham aytamanki, sen de aytolmading. Seni ming bor uzr. Shaxsingizni hurmat qilaman, lekin ijro qila olmadingiz bugun. Kamchiliklarni bugun men uchun ikkita musiqiy tarafdan ikkita ijro qila olmagan ishtirokchi bo'ldi. Birinchisi Sevaraxon va Eldor, ma Eldorbek sizga. Ikkalalarning o'rtalarida men tanlov qildim. Siz qo'shig'ingiz ota haqida bo'lgani uchun ozgina ko'zingizda yosh ko'rdim men. Bu albatta konkursda oqlamaydi bu narsani. Ozgina ko'zlaringizda yosh ko'rganim uchun ikkalalarning o'rtalarida tanlov bo'ldi menda. O'shaning uchun Sevara sizga shunaqa. Men bilasiz, birinchi o'rinda musiqiy layoqat men uchun birinchi o'rinda turadi. O'shaning uchun. Rahmat. Ishtirokchilarni tartib raqami, maxsus kodlarini eslatib o'tamiz. Sherzodbek Shorahmedov 071, Sevara Jo'rayeva 081, Mohitabon Mirzayeva 012 hamda Baxtiyor Ne'matov 026. Ishtirokchilarning qay biri loyihani tark etadi va qay birlari esa loyihada qolishlarini siz aniqlab berishingiz kerak. Buning uchun esa tartib raqamlarini 5500 qisqa raqamlarga yuborishning o'zi kifoya. Ishtirokchilar, sizlarga rahmat. O'z joyingizni egallaysiz. Bu shov-shuvlarga sabab bo'layotgan va turli xil muhokamalar girdobida qolayotgan loyiha artist edi. Biz maqsadimiz yo'lidamiz va mana shu yo'lda mardonavor odimlayapmiz. Hali hanuz yangi iste'dodlarni aniqlab sizga yana taqdim etishdan mamnunmiz. Katta yo'ldamiz va uni qo'llab-quvvatlash, yangi nomlarni kashf etishda bizga yordam berasiz degan umiddamiz. Omon bo'ling. Xaridlar Uzum Market'dan boshlanadi. You sell. Shunchaki, hamisha arzonroq.